Man Aqtau To'ngtaylikni sarang bo'libdi. 100 necha kunlik nima 13 ko'ylan berdi mana necha bo'lmawa? 13 ko'y. Asli bas necha bo'ldi? 198 ko'y. 198 ko'y 13 ko'y berdi emas. Ha. Oddiy yurak pis gonjo qilgan xonim qizlar. Ay 13 ko'y qilan mana shu nemdan badamsiz? Uning ichida bolaninki yo'l qog'ozidan bir par, Ha. kichik to'ngloq nayfindan bir par, Ha. bolaninki suv o'tmas sokisidan bir par, Ha. andisken uningdan boshqa ayollarning ishlatadigan Fangyi degansidan yana bir tal bor. Mushuning hammasi 13 ko'y nima? Yurak pis 13 raqamni yo'llab bergan. Maninkini sal turib tushundirib berman. Qanda ayollar oldiqlarni. Xo'sh, yamir faoliyat bor. Ma 200 necha ko'yda chiqayotgan mana To'ngtayning chapallari, u bu birlarini 99 ko'ydan qarang. Mama 99 ko'y, oshi boshda cho'nglarning sanjat ochgan nima va? A Sanjan tov chiqadi hammasi. Oshi 99 ko'y? Ha. Ma ikkimiz film chiqarib chatashqimisan? Yo'q, mushu siz filmda deganlarning hammasi rost 99 ko'y. 99 ko'y shunami? Ha. Xo'sh, 99 ko'y ostidagi hammasini tatib 99 ko'y. Endi ma To'ngtayning emas, mandaq To'ngtaylar o'xshash marka chiqilgan yana bir xil olib qolsangiz ikkisi 99 ko'y. Agar To'ngtayning o'zini olib qolib qolsangiz, bir narsangiz bir sovg'at. Ma To'ngtayniki. Endi Mushu diyoper bahosi bo'yicha, mush Ha. bahosi bo'yicha bir qur olsanglar, yana bir qur sovg'atlik qilamiz. Xo'sh, anandiki miyat oyog'ining har qandayga mana 50 ko'y bir juftma, qolganini ko'rib olsang bir juft, ikki juft emasmi? Ash balanglar putug'i keplam qaysi ilib ketsanglar bo'ldi. 198 ko'yliq, Ha. 298 ko'yliq oyoqlar hammasi 50 ko'ydan. Anandiki miyatga kichik bo'lgan oyog'i mishaning hammasi 33 ko'y. Shunda bo'lgan biz 33 ko'y shundami? 266 ko'y. 4 mas 100 ko'y qo'ysak komanda. Bo'lmam deya. 4 talsa o'tmasmikin? Komanda. Bo'pti 33 ko'y degan shunday. Anan lekin mayada ma chapanning bahasi 1680 ko'y ekan. 1800 Kidirg'il bormi? Voy, bar shu ashta ilayotgan chapanlar daja qilib 900 ko'ydan. Hozir yeydigan jo'ja qilsaqmi shu Oy, jon. eng tuvan bahoda 1000 yeydigan jo'ja qilamiz. 1600 necha ko'yga kichik bola chapan berganmiz. Mao mishay bilan ayrim bir chapanchi bor mana. Mao maxsus shu ichkaridan shirkat kelib mishay isib qo'yib ketgan chapan ekan. Sotamsan mahkama deb. Bunda tutsaqmi lekin bu sifati boshqacha nima deb chiqib qolgan. Lekin mushuning hammasi 99 ko'y. Oo, shek mana mishaydan tat hammasi 99 ko'y. Ananki yana bor. Yurak pisinga 99 raqamini yo'llangan. Yasin Aqtu bilan mushundaq faoliyatlarni qilib beryapti, to'g'rimi xatomi? To'g'ri. Mening barim yaxshimi yaxshimi vaqt bo'ldi. Yaxshi, yaxshi bilan bo'ldi sizning bog'im. Qanday bilan bo'ldi? Jiqni aslini ish qilib azon ola oladi. Yaxshi xabarda manda xabarda bo'la oladi. To'g'ri, mana amsa yana bir faoliyat bor. Lekin a ichiga kiyim-kechaklarni liqa oyoq uzilib qolgan, liqa besib qolgan malkin deb qolmang demakchi. Darajalarni Daraja to'liq. To'liq hammasi oqshom chiqargan ekan, mushu shirkatni bir qo'llab o'tirganga uchun ham qilibdi, juma. Andan keyin miyatga Lingshilning asli bir nechta chiqdi. 29 ko'ydan 39 ko'ydan 25 ko'y 22 ko'ydan chiqdi. Bu hozir sizda olganda 100 ko'yga 11 qap bergan, juma. 100 ko'y 11 tal. Masalan, mana 11 nimasi mayli. Mayli, qaysini ilvasmi? Tanlab 11 nimasi bularda. Bulardi. Ha, 100 ko'yga 11 qap bergan. Ma bir faoliyat andan keyin Daychan bor. Ma bular qo'yib qolsa Daychan bor. Bayan 12 ko'ydan deganman, buni 36 haftadan keyin Oshqonlig'i. Ashqalga. Ha. Uningki bermas. Bermas. Tug'ib bo'lgandan keyin bermaydi, olacak buni. Endi shu osh qo'sqidi bor, amish do'konga kelib, Ha. 12 ko'y to'lsa, boshqa narsa olmasmi, mushundan beraveramiz. Ay, bu mu amdg'o bak azam bo'lib ketibdi, shunday bo'lsa 12 ko'y to'lab 36 haftadan keyin kasal bo'ldi. Zaka. Mana zakaning makoni liq qil zaka va endi manni necha pul sotamiz? 99 ko'yga 1 qap, 199 ko'yga 5 qap. Qaytanga? 99 ko'yga 1 qap, 199 ko'yga 5 qap. Nimishqa? Shu faoliyat o'g'an kashta bo'lish kerak endi. 99 ko'y bir qap. Ha, 99 ko'yga 1 qap, 199 ko'yga 5 qap. 400 ko'y olib ketasizlar. 5 ko'y olib ketadi. Ha. Ben tushunmadim. Qag'ini o'zing tushundim, mundaq zaka ekan. Mana 199 ko'yga 5 qap bo'lib ketdi. Faoliyat vaqti mush film chiqqandan boshlab mush oyning oxirigacha. Xo'sh, adresini deb beray, adresini deb berishim ma teshik eslatgan ma chapalning mushlamu 99 ko'ydim juma. Keyin fuqshmaslik bo'lib qolmasan. Andan keyin bayan 1680 ko'y degan bir chapalni dedim. U ayrim chapan juma bir jazlam ayrim bir chapan. Bayan tushuntirib qo'ydim. Keyin yana uqshmas bo'lib qolmasin. Adresi bizni Aqtu noya. Mana Guangchangdan keyin kirgandan keyin o'ngga burilib lan. 50 ko'yga botachib Qani 50 ko'y ham, 50 ko'y qilib ekan-ku mana. Mana 50 ko'y qilib ekan. Voy. 99 ko'y chiqib Mushu 50 ko'yma? Madipalar butun darajalarning hammasi to'liq. Ma 50 ko'y ras. 50 ko'y. Voy, bayan dusungiz mamta. Men 50 ko'y chapanni xilib ekanman, nechta bor bundan? Bunlardan eng oz deganda 40 tal chapam. Ha, xo'sh. Mana 50 ko'ylik baka mana tanlayman. Xo'sh, unda qolib qolsa, keyin uqshmas bo'lib qolsin. 50 ko'ylik ayrim, 99 ko'ylik ayrim. 99 ko'ylikni tushirib 50 ko'ylikni oldin qatim faoliyat qilib qo'ysam, qaqshig'an tog'lar, maqsad jangkongni hammani kesib qo'ydi. Bu ba'zan narsa xato qaqshim oldi.